Assalomu alaykum. Hop, yana bitta холодильник kelgan. Indizit. Plachka. Xarakteristikalari endi biroz o'chib ketib qolgan. Hop, borib diagnostika qilganimizda kompressor ishlab tashlaveryapti. Boshqa relaylar qo'yib ko'rdik, foyda bo'lmadi. Kompressor almashtirish nimasini gaplashganmiz klient bilan. Hozir tekshiramiz sekin. Buni 134 gazda ishlaydi bu. Sababli kapillarni tekshirib olishimiz kerak. Hozir kesganimizda gaz bor yo'qligini bilib olamiz. Bismillah. Gaz chiqayapti, lekin mana bu tomondan gaz chiqmayapti. Kam chiqyapti. Buni yana prohodimskiy tekshiramiz buni ham. Demak, yana sekin egilish boshlanayotgan ekan. Bu alyuminiyni olib qo'yamiz keyin egilimizda. Filtrni almashtiramiz. Gazimiz bor. Utechka yo'q. Kompressorni yechamiz. Prohodimskiy tekshiryapmiz. Bu yerda ham biroz achinarli holat. Prohodimiz kapillarkaniki. Kapillarkadan damlayapmiz. 21-22 atrofida. Bu ancha baland. 15 bo'lganda yaxshi bo'lardi. Hozir endi разбавительda rastvaritelda tozalab ko'rishga harakat qilamiz. Xo'p, kapillarni tozalashda imkoni bo'lmadi. Keyin oxiri kapillarni almashtiramiz deb undan uzdik. Keyin ko'lab kapillarni bizdan kelib, oxiri mana kelganda ashdan uzdimda, mana shu yerdan yog'ini tekshiraman deb shetga uldim. Hozir prohodimiz bu yerda endi normal chiqyapti. Xo'p, mana hozir bu yerda 10 dan sal o'tgan xolos. Ya'ni o'sha yerdan yog'i toza. Endi chetga kapillar ko'layman. Bu yerga olib tushib. Ya'ni ichkaridan paka qilish shart bo'lmaydi. Shu yerda o'zim paka qilib ulab olaman-da. Ya'ni kapillarga tortaman bu yerga. Tozalashda imkon bo'lmadi. Demak, mana shu trassaning orasida kapillarga rosa tiqilgan. Uni kesib tashladim. Ashdan bu yerga yangi ulab qo'yaman. Bunga bunaqa kompressor olib kelganmiz. Shuni unutamiz. Обратка соблюдали. Подача. Направляющая. Ушкалание. Все unutamiz. Motorni qo'ydik, ulab oldik kontaktlarni paka.
tekshiryapmiz endi payga. Ishlar yaxshi. Payga qilamiz endi. Xolodilnikimiz zapravka qilib bo'ldik. Faqat biroz ko'proq zapravka qilib qo'yibmiz. O'chirib, ozgina chiqarib kontrolировать qilamiz. Xo'p, ozgina qoldi yana. Xolodilnikimiz sotib oldik. Ishlatyapti. Морозилка. Холодильник. Отсюда. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.